Qorasuvdan sotig'i 8000 dollardan yer topib qo'ydim sizlarga, родной lar. Aniqroq tushunishinglar uchun Qo'yliqdan kelishinglarda Qorasuv chorrahasidan o'ng qo'lga taxminan 400-500 metr kirganinglarda. Assalomu alaykum, родной lar. Yerimizni to'liq manzili Toshkent viloyati, O'rta Chirchiq tumani, Qorasuv mebelchilar shaharchasi, Fayzobod mahalla, Saxovat ko'chasi, 150-uy. Sizlarga taklif qilinayotgan yerimizni fasadi 13 metr. Mana shu darvozamiz burchagidan shu oqlangan joygacha bo'ladi. Ichkarini ko'ramiz. Joyimiz yer hisobida sotiladi. Bunaqa narxga, bunaqa joydan aniq yer topa olmaysizlar. Пристройка lari to'rt xonaga solingan. Uzunasiga 56, fasad 13, 7 sotixlik yerimiz arzimagan pulga berib yuborilyapti. Срочно sotiladi. Oladigan niyati bor odamlar срочно aloqaga chiqinglar. Xohlasanglar, sex qurib arendaga berib qo'ysanglar bo'ladi yarmini, yarmida o'zinglar yashasanglar. Xohlasanglar, полный sex qilib olsanglar ham bo'ladi. To'rt xona bu yoqda solingan joyimiz bor. Gaz, suv, свет dan, xudo xohlasa, muammo yo'q. Uyimizdan Qorasuvni chorrahasigacha taxminan 300-400 metr chiqadi. Kelib qiziqib ko'rsanglar bo'ladi. 15 mingdan, 10 mingdan sotilayotgan bir paytda biz sizlarga 8 ming dollardan yer topib qo'ydik. 7 sotik. Yana bizni nomimizdan kelsanglar, kelishtirib ham berishadi. Родной lar, xudo xohlasa, shu ko'rib turgan hamma пристройка lar sizlarga qoladi. Shu turgan joyimizdan Qo'yliqqacha 18 kilometr, Puchitigacha 14 kilometr bo'ladi. Sizlarga taklif qilayotgan joyimiz 15 sotiklik katta uyimizni 7 sotigi bo'ladi. Kadastrlari bor. Xudo xohlasa, uyni qurganinglardan keyin o'zinglarga alohida yana kadastr qilib olasizlar.